Hozirgi kapot крыло qo'yiladigan traktorimiz 82.1 балочный мост li, konditsioneri bor, заводской. Ma'lumot uchun aytib o'tib ketaman, konditsionerni ham biza установка qilib beramiz, zavod bilan birga bir bo'ladi. Bu xorazmlik mijozimiz Toshkentga mana shu salon uchun kelib buyurtma berdilar. Xudo xohlasa, niyatlariga erishish arafasida turibdilar. Ottocento chetlari, mana окантовка lari, ko'ryapsizlar, salonni rangidan bo'lgan, o'rtasi алькантара va сиденье, подголовник, руль, чехол, xullas, mana тонировка aytganlaridek bo'lyapti. Kuzatishda davom etinglar.